Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan ilk bor YouTube'da ko'rishib turganimdan juda ham xursandman va bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz qanaqa qilib birgina video orqasidan 12 mingga yaqin obunachi olib keldik va shu videoyimiz 6 milliondan ziyod prosmotrlarga ega bo'ldi. Kelinglar bu haqida gaplashishdan oldin qisqacha tanishib o'tamiz. Ismim Otabek, marketing sohasida 3 yildan beri faoliyat yuritib kelyapman va bu bo'yicha bizda hozirga qadar 20 dan ortiq loyihalarimiz bo'lgan. Ulardan teng yarmi shaxsiy brend bo'lsa, qolgani ishlab chiqarish, kiyim do'konlar va hokazo brendlar bo'lgan. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, bugun bizga natija olib keladigan, rezultat ko'rsatadigan video formula haqida gaplashamiz. Ushbu video formulani sizlar agarda shaxsiy brendingizda yoki bo'lmasam umumiy olib qaraganda har bitta video rolikingizda ishlatsanglar, xudo xolasa bu ham sizlarga sezilarli darajada o'sish olib kelishiga ishonaman. Bu video formula eng katta rezultatini bizga urologiya sohasida, ya'ni urologiya yo'nalishida ishlaydigan Umid akam Nishonovga olib kelgan. Rezultatlarni bo'lsa sizlar pastda ko'rishingiz mumkin. Oramizda ba'zi birlar faqatgina sen bitta dona o'xshab qolgan video roliki haqida aytyapsan deb aytishligi mumkin. Shuning uchun men hozir aynan shu video formuladan foydalangan holatda yangi akkaunt ochib turib, ikkinchi videoni o'zida 440 mingta prosmotr yiqqan sartaroshimizga qilib bergan video rolikimizni obzorini qilib bermoqchiman. Bizda videoyimizning kirish qismi bor. Bu negativ hook. Men video formulamizni ketma-ketligini yozib ketaveraman va parallel ravishda aynan videoni ssenariysini ham sizlarga aytib ketaveraman. Xo'p, negativ hookga keladigan bo'lsak, biz qanaqa negativ hook ishlatganimizni, sartaroshlik sohasida biz birinchi o'rinda tepa qismi soch to'kiladigan insonlarga negativ hook bilan chiqqanmiz. Ya'ni peshonasini shu ikki qismida soch to'kilgan insonlarning 90% bu haqida bilishmaydi. Negativ hook video boshlandi. Ikkinchi o'rinda esa biz bu videoni o'rta qismiga o'tamiz. Ya'ni oqibatlari. Videoning eng asosiy qismi bu uni oqibatlari kelganda sizlar hamma informatsiyani shu qismda berasizlar. Uchinchi o'rinda bo'lsa biz aynan shu oqibatini ko'rsatib beramiz. Oqibat qanaqa bo'lishi mumkin? Qaysidir ishi sizni muammoli holatni keltirib chiqazgandan keyin aynan shu muammoli holat yana bir boshqa bir muammoli holatga ulanib ketadi. Yoki bo'lmasam buni o'zgartirish mumkin. Oqibat emas, balki aynan undan oldingi oqibat qanaqadir jiddiy tus olishi, ya'ni misol uchun aytaylik, oddiygina tish shamollashi uni bora yiringlab ketishiga ham olib keladi. Yozig'imga ahamiyat bermaysizlar, ozgina xunuvroq, atak hammasi chotki, ma'lumotlarni olsanglar, men shundan xursand bo'laman. Oqibatini ko'rsatib beramiz yoki oqibatni muammoni kuchaytirgan holatda ko'rsatib berganimizdan keyin biz 4-etapga o'tishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, kelinglar. Endi sartarosh misolida har bitta narsani ko'rib ketsak. Soch to'kilayotgan insonlar 90% bu haqida bilishmaydi. Xo'p, gap shundaki, soch to'kilayotgan insonlar sochini uzun qilgan holatda uni yopib yurishga harakat qilishadi, lekin bu naborot boshni kattaroq ochilib qolishiga sababchi bo'ladi. To'g'rimi? Undan keyin esa oqibati yoki muammoni kuchaytirish. Bu orqali sizlar bora sochinglarni naborot yana ham ko'proq to'kilishiga sababchi bo'lib qolasizlar yoki bo'lmasam hech qachon sizlar yechim topa olmaysizlar. Endi biz 4-etapga o'tamiz. Ya'ni har bitta narsani o'z o'rnida bo'lganida bu joyda uje yechimni o'rni. Sizlar negativ hookga berganingizdan keyin, oqibatni ko'rsatganingizdan keyin, uni kuchaytirganingizdan keyin albatta uni yechimini ham berishingiz kerak bo'ladi. Va sizlar berayotgan yechim xohlanglar sotuvga yo'naltirilgan bo'lsin, xohlanglar har bitta insonni o'zini ichki dunyosidan kelib chiqqan holatda, muammoli holatidan kelib chiqqan holatda yechimni berib, sizlar o'zingizlarning profilingizga, ya'ni call to action'ni profilga haydagan holatda obunaga yo'naltirishingiz mumkin bo'ladi. Bu o'zingizlarning xohishingiz. Sartaroshlik sohasida bo'lsa, biz yechimni qanaqa berganmiz? Sartaroshlik sohasida biz yechimni berganmiz, ya'ni sizlar uzun sochdan ko'ra kalta soch bilan aynan shu ochiq joyini yopib ketsanglar bo'ladi deganimizdan keyin oxirgi qismni berib ketganmiz, ya'ni call to action profilga yo'naltirilgan va obuna bo'lishga undalgan edi. Ko'rib turganingizdek, aynan ushbu formula orqali biz yangi akkaunt ochganmiz va ikkinchi videoyimizni o'zi 440 mingta prosmotr yig'ib, 1000 ga yaqin obunachini olib kelgan. Sizning sohangiz nimaligini men aniq bilmayman, lekin aniq bilamanki, siz agarda shu formuladan bir marta bo'lsa ham foydalanib ko'rsangiz, balki sizdagi bo'ladigan rezultat aniq sizni xursand qila oladi. Bu meni birinchi video roligim edi va bu qanaqa chiqqanini chetdan turib siz mendan ko'ra yaxshiroq bilyapsiz va aynan sizning fikrlaringiz menga keyingi videolarimni ishlashimda
yoki motivatsiya yoki xatolarimiz ustida ishlash uchun sabab bo'la oladi. Shunaqa ekan, siz o'zingizning fikrlaringizni bemalol xohlaganingizcha kommentariyga yozib keting. Bu bizga ham dars bo'ladi, o'rnak bo'ladi va keyingi safar sifatliroq videolar ishlashimizda yordamchi bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarimizga obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat.